Alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yangiariqdagilar. Yangiariq boshga ner bo'lsam O'zbekiston, Xorazm полный прицеп ga qaranglar, прицеп reklama bu. Bu safar boshqachasi, от души si bo'ladi. Mening прицеп hech kimda bo'lmagan. 500 kilolikdan 4 mol sig'adi turibdilar. Kimga kerak bo'lsa, прицеп ni qaranglar. Qo'sha balonli, 4 balonli. Вообще zo'r. Прицеп ni dim yomoni ko'rishingiz mumkin. Orqasi taxtadan, qo'lini qalin chalik taxtadan urdingiz. Beshlik taxtadan urgan. Qo'li beshlik. Mana ko'rishingiz mumkin, paket новый 500 kilolikdan 4 o'giz sig'adi deb turibdilar. Buni kichkina mashinam tortib biladi. 4 balonli, qo'sha balonli ketaveradi. Ichini kengligi dim keng, balandligini ko'rishingiz mumkin. Специальный molni baylab qo'yish uchun отдельно dedik qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin, bemalol mollar o'ng'ayli bo'lib, o'kizlarimiz 4 o'kiz sig'adi deb turibdilar 500 kilolikdan. Ajoyib bo'lgan. Mana. Прицеп imizga kelsak, так. Рессор lari Damazniki, balon Nexia'niki, любой mashina tortib ketaveradigan прицеп bo'libdi. Necha bo'ldi buncha usta? 2,5 metre, 1,75. 2,5 metre, 1,75. İçinden pedalanıp bo'ladi. Havo ichidan pedalansa bo'ladi, 1,75 ko'rishingiz mumkin. Yarmi peshanda, yarmi nishonda. Havo. Mana o'ng'aylig'ini chiqarasizlar, ketaverasizlar. Вообще zo'r, комфортный profillari. Mana лист lar qalin лист dan urilgan profillar конкретный qalindan hamma narsa полный ustani o'zi ishlab o'zlari chiqarib ideyasi bilan mana ko'rishingiz mumkin. Nomerlarına kelsak, nomerlarni ham yordam beramiz deb turibdilar. Hamma narsasi taq, elektrik ishlari полностью etilgan. Yip tortaman desangizlar ham yip крючок lar ham bor. Крючок lari yip tortilib bemalol ustuna somon pomon ikkitaman desangizlar ham отдельный shuni yip tortadigan joylarini ham o'ng'aylab qo'yibdilar. Mustahkam narsa. Mustahkam, dim mustahkam, вообще конкретный. Bu safar dim boshqachasi dam bo'yna. Hamma narsasi mustahkam qilinma. Dim zo'rina. Men tavsiya etib qolaman. Bemalol pastdagi nomerlarga uraverasizlar, ya'ni shu nomerlarga 92 45 748 92 45 lar uraverasizlar shu nomerga. Bemalol shu nomerni ko'rsangizlar bir Umid ustaniki ekan bu deb bir like bosib berasizlar bir. Mana Umid ustani o'zlarining mashinalari, xohlasangizlar mebel xizmatlari bor, xohlasangizlar bilyard, прицеп заказ lar, taksi xizmatlar, vanna mana vajab boramiz desangizlar, pastdagi shu nomerlarga uraverasizlar. 92 45 и 30 30 nomerlarga uraverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, Yangiariq центр da yana. Прицеп imizni bahosi 14 milliona kelishamiz deb turibdilar 14 milliona. Xudo xolasa kelaverasizlar. 4 qo'sha balonli, Damaz рессор, Nexia balon. Mana ko'rishingiz конкретно etib ishlangan. Men tavsiya etib qolaman. Вообще zo'r. Mana. Kimga kerak bo'lsa, xizmatlar bemalol murojaat etaverasizlar. Umid ustani mashinalaridan biri. Yalla bo'lsa bemalol aytaverasizlar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa layklarni ayamay bosib beringlar. Mashina прицеп imizni ko'rishingiz mumkin. Transformer usti yoziladi. Полный xohlasangiz tarvuz, somon, любой narsa qatnasa bo'ladi ekan bunda. Документальный bo'ladi. Javob ГАИ ham. Xudo xolasa kimga kerak bo'lsa, shuni прицеп lar bemalol murojaat etaverasizlar. Umid ustani o'zini aytgan ishlari har taraflama o'ylab elektrik ishlari ham полностью bitgan. Bemalol murojaat etaverasizlar. Kimga yoqqan bo'lsa layklarni ayamanglar, подписка larni bosib qo'ying.